Yana bir bor assalomu alaykum yurtdoshlar, qadrdonlar, tanjonlar islomi. Bugun Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamizdan choramallarni video syomka qildik yurtdoshlar. Endi bu yerda yangi o'rilgan o'tlar ham chiqqan ekan, narxlarini aytib o'tamiz. Bidapirslar ham bor. 1 million 200 ming kami bor aytilyapti yurtdoshlar. 2 million 600 ikkitilchiga bo'ladi. Hozir telefon nomerlar bilan aytamiz, kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar, dastavkalar bo'ladi. Nomer nechi? Ey, 90lik. 90lik. 270. 270. 9855. 9855 nomerlarga aloqa chiqib o'rasizlar yurtdoshlar. Xudo xolasa dastavkalar bilan olib borib beradi. Davom etamiz. Xudo xolasa yurtdoshlar, bugun oson bo'lib turibdi. Xudoyim yomg'ir berib qolsa yana ham zo'r bo'ladi xudo xolasa. Like bosib qo'llab turamiz obunachilar. Assalomu alaykum. Zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Bedalar qancha bo'lyapti sizlar? 26 mingga yaqin. 26 mingdan mana yurtdoshlar. Ko'proq olsa kelishtirib berasizlar, ha? Dastavkalar bor. Ko'proq olsa. Mana yurtdoshlar, 26 mingdan ko'proq olsa dastavkalar qilib beramiz deyapti. Nomerlarni aytib qo'yingizlar. 94. 94lik. 182. 8211. 8211 nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Qayerda bedasi bu? Ha? Jizzax zomindiki, qadrli yurtdoshlar. Davom etamiz yurtdoshlar. Ha, bu tomonimizda ham beda pirs bor, lekin bu 25 mingdan ekan. Kelishilgan narxlarda dastavkalar bilan olib borib beramiz deyapti akalar, mana. Nomerlar necha aka? 94lik. 257. 257. 57 58. 57 58 nomerlarga aloqa chiqib o'rasizlar. Qayerda kedi aka bu? Sirdaryo. Sirdaryoniki. Mana yurtdoshlar, bu yerga faqat o't bilan beda chiqqan ekan, somon boshqa yemishlar yo'q. Barcha video syomka qildik. Assalomu alaykum yurtdoshlar, aziz mehmonlar, chetdagi og'aynlar, hammalaringiz zo'rmi? Mana bizlar Nagorno bozoridamiz. Bozorimiz zo'r, hamma narsa arzonchilik. Kelingizlar bizlar bozorga. Rahmat aka. Qadrli yurtdoshlar, bu yerdan tuxum, bug'doy mahsulotlarini ham hozir aytib o'tamiz, narxlar bilan tanishamiz. Qazaqonlar, ha? Qazaqonlar 210 ming so'm aka. Mubina 210 ming so'mdan bo'lyapti ekan bu. Dastavkalar bor, ha? Dastavka bor. Dastavkalar bilan mana kelishtirib ham beramiz deyapti, xudo xolasa. Nomerni aytib qo'yik. 94. 94. 89. 289. 53. 50 ish lunun, ha? Nomerni aloqaga chiqib o'rasiz. Makkayini ham olib oling. Rahmat. Makkayini ham ko'rsatyapmiz mana. 2,5 mingdan kami bor mana. Ko'proq olsa kelishamiz. Ha. Mana yurtdoshlar. Ko'proq olsa kelishamiz. Mana onlarimizni yana ko'rsatyapmiz. 220 mingdan bo'ladi. 220 mingdan kelishiladi yana ham, xudo xolasa. Ko'proq olsa. Mana. Nomerlarni aytib qo'yamizmi? Nomerlar. 93lik. 240. 97-14. Mana yurtdoshlar, kimga ko'proq ham kerak bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Ha. Yashiramat. Charchamayapsizmi aka? Qancha nima bo'lyapti bular aka? Qandayman? Kinjara. Kinjara 4700 so'mdan. 4700 so'mdan kinjaralar bo'lyapti ekan, zavodniki ekan. Ha? 4000 so'm. 4000 so'm ham bor, ha? Buday qancha bo'ladi? Buday 3000, 2900 beramiz. 3000, 2900 ham beramiz deyapti mana qadrli obunachilar. Makka qancha? 3000 so'm. Makka 3000. Yorma qancha? Yorma 3100. 3100 yorma bo'layapti ekan mana. Obunachilar ko'proq oladiganlar bo'lsa, nomerlarni aytamiz aka. Necha nomer? 295. Nechilik? 77lik. 77lik. 295. 295. 36 36 nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Qadrli YouTube ishqibozlari. Aha. Bu akamiz uxlayaptimi deydi? Ha, uxlayapti. Aha.
Onlar kaç yıl oldu? 210, 200 bin insan. Cuma ili vardır, 210 ha? Ha, 210. Bu? Bu 215. 215, bu nasıl? 210. 210. 205 bin bana. Maylar kandı ya ki? Maylar 55. 55 bin yani. Ha, 5 litrelik. 70 misin? Bu 70 misin? Semiz kemayken, bunusu pahta yağıyken. Devam etmemiz. Aptım arpa bunu olamaz. Bana aptım olamaz diyen akeler için. 2900 mi? 3400. Ha, 3400. 3400 arpalarımız. Makkaya yana kaç bu? Makkaya 3000. 3000 makyam bunusu yurttaşlar. Makkaya yine her kıldan kursatı yapız. Nahları her kıl eğitil yapış. Şunun için kayta kayta kursatılı yap. Buğday kaç ya ki? 3200 buğday bana. Bana o buna çıkan. Soğulu buğday ya. Soğulu buğday ya gene. 3 yarım ya ki. Köprak alı çılağa rastapka var mı? Albatta ya ki. Nomir etin ya ki. Nomir. 99 lik. 038. 038. 99. 90. 90 ha? Yo, nomerlarga aloqa chiqarasiz obunachilar 99 90 ekan nomerlar. Mana hurmatli yurtdoshlar, qo'llab turamiz, like bosib kanalga Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamizdan Dehqon bozoridan siyamka bo'lyapti. Har hafta juma kuni bo'ladi. Bugun haftadan juma kuni juma yemlar barchangizga muborak bo'lsin, sog' bo'lingizlar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlar mana akalar. Qachon berasiz? Ha. Ilar uz kanalda chiqamiz. Shu ham kubraqa. Arzani sarf bering. Ya, ya. Charchamadingiz. Ammo buni issiqlik qila. Sağ bo'lingizlar, hurmatli yurtdoshlar, videoni yakuniga yetkazamiz. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Sağ bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, yana bir bor.